Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun sizlarning e'tiboringizga moliya menejment fanidan 3-chi mavzudagi mavzu darsimizni boshlaymiz. Marzani men buxgalter hisob tahlil va audit kafedrasi katta o'qituvchisi Marjon Rafiqovich javob berib olib boraman. Xo'p, bugungi mavzuimiz 3-chi mavzuga keldik. Davom ettiramiz kelgan joydan. Moliya menejmentning matematik asoslari degan mavzuda bo'ladi. Mavzuimiz 2 soatga, mavzuimiz aruzasi 2 soatga mo'ljallangan va mavzuni to'liqroq yoritish maqsadida quyidagi rejalarni e'tiboringizga havola etamiz. Birinchisi, pullarning vaqt oralig'idagi qiymati konsepsiyasi. Ikkinchisi, foiz nazariyasi, uchinchisi, pullarning hozirgi va kelajakdagi qiymatini aniqlash, inflyatsiyaning ta'siri degan 3-ta rejada bo'ladi. Xo'p, pullarning vaqt oralig'idagi qiymati konsepsiyasi quyidagi asosiy tamoyillarga asoslangan bo'ladi. Hozirgi kundagi 1 so'mning qiymati kelajakda olinadigan 1 so'm pul qiymatidan katta. Chunki u investitsiya sifatida kiritilishi va qo'shimcha foyda olib kelishi mumkin. Investitsiya loyihalar iqtisodiy samaradorligini baholash aynan ushbu tamoyillarga asoslanadi. Demak, nima demoqchimiz? Demoqchimizki, pulning hozirgi kundagi, bugungi kunda qo'limizda turgan pul 1 so'm pulimiz kelajakda bizning qo'limizga kelib tushishi mumkin bo'lgan puldan qiymat jihatidan katta deb baholanadi. Chunki bu pul agar buni investitsiya sifatida kiritsak yoki bo'lmasa bankka uni omonatga qo'yadigan bo'lsak, bugungi kunda shu ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin u albatta o'zini foizini yoki o'zini foydasini, natijasini beradi. Bu degani hozirgi kundagi 1 so'm pulimiz o'sha 1 oydan keyin qo'limizda bo'lishi mumkin bo'lgan 1 so'm puldan qiymat jihatdan katta deb qaraladi. Xo'p, shunday qilib bitta pul summasini ikkita nuqtai nazardan ko'rib chiqishimiz mumkin ekan. Bular birinchisi hozirgi qiymati nuqtai nazardan va kelajakdagi qiymati nuqtai nazardan. Demak, hozirgi kunda qo'limizda mavjud bo'lgan 1 so'm pul, demak, kelajakda qo'limizda mavjud bo'lishi mumkin bo'lgan puldan qiymat jihatidan katta deb baholanadi. Haligi aytgan gapimizga misol. Demak, ammo kelajakdagi pullarning arifmetik qiymati har doim ham yuqori bo'ladi. Demak, hozirgi qo'limizda mavjud bo'lgan pullardan kelajakda qo'limizda mavjud bo'lishi mumkin bo'lgan kelajakda mavjud bo'lgan pullardan hozirgi kunda qo'limizda mavjud bo'lgan pullar qiymat jihatidan iqtisodiyotda qiymat jihatidan katta deb baholanadi. Xo'p. Ikkinchi masalamiz foizlar nazariyasi. Foizlar nazariyasining asosiy formulasi pullarning kelajakdagi qiymatini aniqlaydi. Bunda quyidagi formuladan foydalaniladi. Fn p ko'paytirilgan 1 qarshisida p r va n. Bu yerda p kutilgan pul summasining hozirgi qiymati, f pullarning kelajakdagi qiymati va n qo'yilmaning amalga oshirilayotgan vaqt davridagi soni. R qo'yilmaning daromadlik me'yori. Demak, ushbu formula bilan aniqlanadi. Xo'p, kelajakdagi muayyan pul summasining hozirgi kundagi qiymati esa ushbu formulaga kelib chiqqanini ko'rib turibsizlar. Shu formula orqali aniqlanadi. Xo'p, pullarning hozirgi va kelajakdagi qiymatini aniqlashda inflyatsiyaning ta'siri. Xo'p, inflyatsiya sizlar bizga ma'lumki, pulning vaqt o'tishi mobaynida o'zining qadr qiymatini yo'qotib borishiga biz inflyatsiya deb aytamiz. Inflyatsiyani hozirgi kundagi inflyatsiyalarda ko'ryapsizlar, inflyatsiya jarayonining inflyatsiyaning ta'sirini hisobga olishda bilan bog'liq bo'lgan hisob kitoblarda ikkita asosiy tushunchadan foydalaniladigan. Va bularda birinchisi pul mablag'larining nominal summasi, ikkinchisi pul mablag'larining real summasi. Va pul mablag'larining nominal summasi deganda, demak, qo'limizda mavjud bo'lgan pul qiymatining miqdoriga aytiladi. Bu demak, qo'limizda mavjud bo'lgan pul qiymati miqdori. Xo'p, endi pul mablag'larining real summasi deganda yoki real qiymat deganda shu qo'limizda mavjud bo'lgan pul qiymati miqdoriga sotib olishimiz mumkin bo'lgan tovarlar va xizmatlar miqdoriga uning real qiymati deb aytiladi. Misol uchun bu ikkovi ham alohida-alohida ko'rsatish bo'lib, bu ikkovi bir-biridan farq qiladi va biz uchun hozirgi kunda qo'limizda necha pul borligi muhim emas. Biz shu pulga qancha narsa sotib olishimiz, qancha tovarlar va xizmatlar yoki xomashyolar sotib olishimiz o'ta muhim. Bu esa mana vaqt o'tishi bilan bugungi kundagi
pulumuzga yoki bir oy vaqt o'tgandan keyin, ikki oy vaqt o'tgandan keyin hozirgi kunda sotib olishimiz mumkin bo'lgan tovarlar va xizmatlarni sotib ola olmasligimiz mumkin yoki kamroq miqdorda sotib olishimiz mumkin. Bu esa unga ta'siri inflyatsiya o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatadi. Xo'p, investitsiya faoliyati bilan bog'liq moliya iqtisodiy hisob-kitoblarda inflyatsiya quyidagi holatlarda hisobga olinadi. Birinchisi, pul oqimlarining ortilgan qiymati ortilgan qiymatini to'g'rilashda ortirish va diskontlash uchun foydalanilgan foiz. Ikkinchisi, stavkasini inflyatsiyani hisobga olgan holda shakllantirishda va inflyatsiya sur'atlarini hisobga oladigan investitsiyalar daromadini darajasini prognoz yoki bashorat qilishda. Demak, pul oqimlarini diskontlash tushunchasi deganda biz demak hozir mundagi bir so'm pulni kelajakda qo'limizda bo'lishi mumkin bo'lgan bir so'm pulni qiymat jihatidan katta deb qaraladi va unda albatta inflyatsiya sur'atini ham hisobga olib borishimiz kerak. Uni keyingi formulalarimizda ko'rib chiqamiz. Xo'p, inflyatsiyani baholash jarayonida ikkita asosiy ko'rsatkichdan foydalaniladi. Va bulardan birinchisi, ko'rib chiqilgan davrda narxlar darajasining o'rtacha o'sishini tavsiflovchi o'nlik kasr bilan ifodalanuvchi inflyatsiya sur'ati T deb belgilanadi. Va keyingisi inflyatsiya indeksi, iste'mol narxlari indeksining o'zgarishi. Bu 1 plus T ga teng bo'ladi. Inflyatsiyani hisobga olgan holda ortilgan qiymatni to'g'rilash quyidagi formula bo'yicha amalga oshiriladi. Mana ko'rilgan formulamiz bilan. Bu yerda FMK pullarning real kelajakdagi qiymati. FN inflyatsiyani hisobga olgan holdagi pullarning kelajakdagi nominal qiymati. Demak, real qiymatini nominal qiymatga bo'lish yo'li bilan aniqlanadi. Bunda inflyatsiya sur'ati yillar davomida bu misolimizda inflyatsiya sur'ati yillar davomida saqlanib qoladi degan nazarda tutiladi. Demak, inflyatsiya me'yori bir xil me'yorda saqlanib turibdi degan ma'noda aytiladi. Demak, inflyatsiya shunaqa narsaki, har bitta rivojlangan davlatlarda ham, hattoki rivojlanayotgan davlatlarda ham, qolgan davlatlarda ham inflyatsiya darajasi mavjud bo'ladi. U iqtisodiyot nazariyalarida aytilishicha 5 va 7 foizgacha bo'lgan inflyatsiya darajalari qoniqarli me'yordagi inflyatsiya darajasi deb aytiladi. Lekin undan oshib ketgan inflyatsiya darajasi esa, demak, iqtisodiyotga o'zini, ishlab chiqarishga, sanoatga o'zini, umuman jamiyatga, iqtisodiyotga salbiy ta'sirini ko'rsatishi aniq. Xo'p, agarda inflyatsiyani hisobga oluvchi foizning nominal stavkasi bo'lsa, pullarning real summasini hisoblashda quyidagi formula bo'yicha amalga oshiriladi. Shu formula bilan baholanadi. Ya'ni pul mablag'larining nominal summasi pulning xarid qobiliyatini pasayishiga muvofiq 1 plus t marta pasayadi. Umumiy holatda foiz nominal stavkasining inflyatsiya sur'ati bilan nisbatan tahlil qilinganda 3ta holat yuzaga kelishi mumkin. Quyidagi 3ta holatda yuzaga kelishi mumkin ekan. Misol uchun, agar T ga teng bo'lganda pul mablag'larining real qiymati qiymatini ortirishi sodir bo'lmaydi. Chunki ularning kelajakda qiymatining ortirish inflyatsiya tomonidan yo'qqa chiqariladi. Xo'p, agar R T dan katta bo'lgan holatda pul mablag'larining kelajakdagi real qiymati inflyatsiyaga qaramasdan oshib boraveradi. Xo'p, agarda R T dan kichik bo'lganda pul mablag'larining kelajakdagi real qiymati pasayadi, ya'ni investitsiyalash jarayoni zararli bo'ladi. Bunda investitsiyalarni korxonaga jalb qilish masalasida muammolar paydo bo'ladi. Xo'p, o'tilgan mavzu yuzasidan nima demoqchimiz? Xulosa qilib shuni aytish mumkinki, hozirgi kundagi 1 so'mning qiymati kelajakda olinadigan 1 so'm qiymatidan katta, chunki u investitsiya sifatida kiritilishi va qo'shimcha foyda olib kelishi mumkin. Investitsiyaviy loyihalar iqtisodiy samaradorlikni baholashda aynan ushbu tamoyilga asoslangan bo'ladi. Demak, hozirgi kundagi 1 so'm pul qiymat jihatidan kelajakda qo'limizda bo'lishi mumkin bo'lgan puldan qiymat jihatidan katta deb baholanadi. Chunki u kelajakda bizga foyda naf, ashu o'tgan vaqt oralig'i mobaynida bizga foyda naf keltirishi mumkin. Xo'p, mavzuni o'rganish uchun sizlarning e'tiboringizga nazorat uchun savollar taklif qilganmiz. Ushbu nazorat uchun savollarni o'z-o'zingizga javob topib, mavzu yuzasidan mavzu matnlaridan boshqa
slaytlardan foydalanib, demak shu mavzularga, mavzu mustahkamlar uchun shu savollarga javob topib, o'zingizni tekshirib olishingiz mumkin. Va agarda shu mavzuni o'tish yuzasidan o'rganish jarayonida qandaydir masalalarda tushunmovchiliklar bo'lsa yoki bo'lsa savollar bo'ladigan bo'lsa, marhamat qilib quyidagi telefon raqamlariga va Telegram raqamlarimizga murojaat etishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.